Aldash va ishonchli suv iste'mol qilish bilan o'zganing mol-mulkini qo'lga kiritish bu firibgarlik jinoyati hisoblanadi. Muqaddam aynan mazkur jinoyatni sodir etib sudlangan shaxs yana jinoyat ko'chasiga kirdi. Gap shundaki, Yunusobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i nomiga fuqaro Aliyeva murojaat qilib, firibgarlik jinoyati qurboni bo'lganini ma'lum qilgan. O'z arizasida Dilshod ismli tanishi undan Yunusobod tumani 17-mavzu 26-uy-2-xonadonda bo'la turib, Aliyevaga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinasini boshqarib, evaziga benzin quyib kelish sharti bilan mashinani olib, mazkur mashinaning yukxona qismida bo'lgan bir dona zaxira g'ildiragini Yunusobod tumani Sayram nomli avtomashinalar ehtiyot qismlari bilan savdo qiluvchi bozorga olib borib sotib yuborganligini va unga nisbatan qonuniy chora ko'rishlikni so'ragan. Mazkur jinoyat ishini ish yurituviga olgan tergovchining ma'lum qilishicha, Dilshod ismli shaxs Spark rusumli avtomobilga o'rnatilgan pultni 150 ming so'mga sotib yuborib, pullarni o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgan. Zapravka qilib keling, siz o'tirib turing deb shum bilan uyga tashab, mashinamni olib chiqib ketdi. Telefon qilmadi, siyazga chiqmadi umuman. Keyin men xavotir oldim va murojaat qildim. Menga topib berishdi mashinamni. Yordam berishgan uchun katta rahmat. Avtoulovni odatda 2-3 soatga so'rab turardim, berib turardi. O'sha kuni mashinani so'ragan vaqtimda berdi. O'sha orada men mashinasidagi bo'lgan zapaska balonini va majigar pultini ham pul zarur bo'lgani uchun yechib sotib olgandim. Bu Dilshodning so'nggi jinoiy harakati emas edi. Jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan bahosi 1 million 800 ming so'm turadigan mobil telefonni ham ishlatib turish sharti bilan olib sotib yuboradi. O'zimni azincha muammolarim borligi uchun uni olgan telefonimni sotib shaxsiy o'zimni manfaatim yo'lida foydalanardim. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, mazkur jinoyat ishida gumonlanayotgan Dilshod ismli shaxs oxirgi marta jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan aybli deb topilib, 1 yil 8 oy 21 kunga axloq tuzatish ishlariga jalb qilingan. Ammo o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deb shunga aytsalar kerak. Yetkazilgan zararlarni hammasini qoplab berish choralarini ko'rib harakat qilib beraman. To'g'risi o'sha muhtojligim uchun shu ishni qilgandim. Haqiqat ishimdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Dilshod ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan. O'tkazilgan dastlabki tergov harakatlari natijasiga ko'ra, Dilshod ismli shaxs muqaddam sudlanganligi, jazo muddatini umuman o'tamaganligi, sudlanganlik holati tugallanmaganligi sababli unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan ayb e'lon qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Guvohi bo'lganlaringizdan xulosa chiqarasiz degan umiddamiz. Unutmang, firibgarlar ishontirish qobiliyatiga ega bo'lishadi.